Okean, sohil bo'yi. Issiqqina quyosh nuridan bahra olyapsiz. Qo'lingizda esa muzdek suv. Osmonopar binolar, ozodlik haykali, Burj Khalifa, Eiffel minorasi deysizmi? Yoki bo'lmasam fil ustida ketyapsiz. Tasavvur qilib ko'ringa. Bularning barchasi ro'yo bo'lishiga ingliz tili to'sqinlik qilyaptimi? Ingliz tilini o'rganyapsizmi? Bundan asosiy maqsadingiz albatta chet davlatga o'qishga, ishlashga yo sayohat qilishga ekanligi aniq. Shunday ekan, birinchi navbatda o'sha davlatning inglizcha talaffuz qilinishi va u haqida ozgina bo'lsa-da ma'lumotga ega bo'lib qo'ysangiz zarar qilmaydi. Hozirgi kunda yer sharida 200 dan ortiq turli xil davlatlar mavjud, ammo bugun biz siz bilan ularning 25 tasiga sayohat qilamiz. Tayyormisiz? Unda pasportni qo'lga oldik va birgalikda uchdik. United States of America. United States of America. Amerika Qo'shma Shtatlari. Amerikada juda ko'pchilik ingliz tilida suhbatlashgani bilan, aslida Amerikada qonuniy davlat tili yo'q. Va bugungi kunda keng tarqalgan internet birinchi bor Amerikada kashf qilingan ekan. Kanada. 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 98% kanadaliklar ingliz, fransuz tilida yoki bo'lmasam ikkala tilda ham bemalol suhbatlasha oladilar. Kanadadagi ko'llar soni dunyoning barcha boshqa ko'llari soni qo'shilmasdan ham ko'p. Meksiko. Meksiko. Meksika. Meksikaning qonuniy davlat tili ispan tili bo'lib, Amerika Qo'shma Shtatlariga eng ko'p immigratsiya qilayotganlar ham aynan meksikaliklar bo'ladi. Brazil. Brazil. Braziliya. Braziliya yeri va aholi soni bilan dunyo bo'yicha 5-chi kattalikda turadigan davlat. Braziliyaga tashrif buyurayotgan sayyohlar soni ko'pligi sababli ham u yerda 2500 ta aeroportlar mavjud. Argentina. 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 Argentina so'zi lotin tilidan kelib chiqqan bo'lib, kumush, silver degan ma'noni bildiradi. Argentina dunyo bo'yicha eng ko'p ispan tilida so'zlashuvchi davlat. Messi haqida gapirmasam ham, o'zlaringiz yaxshi bilasizlar. Germany. Germany. Germaniya. Germaniyada oliy o'quv yurtlari qabul qilingan talabalar uchun bepul ekanligini ko'pchilik bilishsa kerak. Lekin Germaniyaning 65% katta trassalarida mashinalar tezligi chegaralanmaganligini bilarmidingiz? Spain. Spain. Ispaniya. Ispaniya flamenco musiqasi, raqsi va buqalar jangi bilan mashhurligini ko'pchilik biladi. Portugal. Portugal. Portugaliya. Portugal tili dunyoning 9 ta davlatida qonuniy til ekanligini bilasizmi? Yevropadagi eng uzun 17 kilometrlik ko'prik Vasco da Gama Portugaliyada joylashganmi-chi? Yoki faqat Ronaldo haqida bilasizmi? France. France. Fransiya. Fransiya deganda ko'pchilik albatta Eiffel minorasi, fransuz atirlari va pulchkalarni esga oladi. Lekin siz Fransiyada vafot etgan inson bilan turmush qurish qonuniy ekanligini eshitganmisiz? Ireland. Ireland. Irlandiya. Irlandiya o'zining ko'plab tarixiy qasrlari, saroylari bilan mashhur. Yana Irlandiyada St. Patrick's kuni juda keng nishonlanadi va ko'pchilik o'sha kuni yashil kiyim kiyishadi, qo'shiqlar va o'yin-kulgular qilishadi. Aytgancha, albatta irlandlarning soda bread, ya'ni mashhur nonini yeb ko'rsangiz mubolag'a bo'lmaydi. England. England. Angliya. Yoki bo'lmasam United Kingdom. United Kingdom. Umumiy hisobda britaniyaliklar kuniga 163 milliondan ko'proq piyola choy ichar ekan. Bugungi kunda dunyoda eng ko'p e'tibordagi sportlardan biri futbol ham aynan Britaniyada tashkil topgan ekan. Netherlands. Netherlands. Niderlandiya yoki Holland. Holland. Gollandiya. Niderlandiya yoki bo'lmasam Gollandiya dengiz sathidan pastlikda joylashgan bo'lib, o'z nomini ham shu sababli olgan. Va ko'pchilikka ma'lum bo'lganidek, Gollandiya o'zining ajoyib pishloqlari, yog'och oyoq kiyimlari va shamol tegirmonlari bilan mashhur. Italy. Italy. Italiya. Italiya. Ko'pchilikning sevimli taomiga aylangan pizza hamda spagettilar yurti. Va shu bilan birgalikda Yevropadagi eng ko'p yer qimirlashlari kuzatiladigan davlat. Switzerland. Switzerland. Shvetsariya. Shvetsariyada dunyo bo'yicha eng ko'p shokolad ishlab chiqarilishi va iste'mol qilinishini eshitganmisiz? Nescafe kofesi Shvetsariyada o'ylab topilganmi-chi? Egypt. Egypt. Misr.
Misrliklar faqatgina piramidalarni qurubgina qolmasdan yana 365 kunlik yil kalendarini ham o'ylab topishgan ekan. Qiziqarlisi shundaki, misrliklarning davlat tili arab tili bo'lishiga qaramasdan, aholining ko'p qismini xristianlar tashkil qiladi. United Arab Emirates. United Arab Emirates. Birlashgan Arab Amirliklari. Birlashgan Arab Amirliklari juda qisqa muddat ichida rivojlangan davlat bo'lib, Burj Xalifa dunyoning eng baland binosi hisoblanadi. Va aynan shu bino taxminan 3 ta Eiffel minorasining balandligiga teng. Australia. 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 Avstraliya hududida 80% jonivorlarning hammasini faqatgina Avstraliya hududida uchratish mumkin ekan. Va ma'lumotlarga qaraganda Avstraliyadagi kengurular soni 50 millionga yaqin ekan. Russia. Russia. Rossiya. Rossiya katta davlat bo'lishiga qaramasdan 77% yerlar Sibirdan tashkil topgan ekan va u yerda bor yo'g'i aholining 20% istiqomat qiladi. Va yana Rossiyada 9289 kilometrlik temir yo'li bo'lib, dunyoda birinchi o'rinda turar ekan. Indiya. Indiya. Hindiston. Hindiston eng ko'p vegetarianlar yashaydigan joy. Va Hindiston ingliz tilini ko'p biluvchi ikkinchi davlat bo'lishiga qaramasdan, aholining bor yo'g'i 10% ingliz tilida bemalol gaplasha olar ekan. South Korea. South Korea. Janubiy Koreya. Koreya plastik operatsiyalari bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda turadi va eng ajablanarlisi shundaki, ular yangi tug'ilgan chaqaloqni 1 yosh deb hisoblashadi. Demak, siz Koreyada yoshingizga nisbatan 1 yosh kattasiz. China. China. Xitoy. Xitoy aholi soni bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda turishini hamma bilsa kerak. Buyuk Xitoy devori esa 8850 km bo'lib, dunyodagi odam tomonidan qurilgan eng katta arxitektura. Japan. Japan. Yaponiya. Yaponiya 6852 ta oroldan tashkil topgan va yiliga taxminan 1,5 mingta yer qimirlashlari kuzatilar ekan. Malayziya. Malayziya. Sayyohlar tomonidan ko'p tashrif buyuriladigan joy bu Malayziya. Va shu bilan birgalikda Malayziyada juda ham turli dinga, millatga mansub bo'lgan insonlar istiqomat qilishadi. Turkiya. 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 Ma'lumotlarga qaraganda lolalar birinchi bor 17 asrda Yevropaga Turkiya tomonidan namoyish etilgan ekan. Har bir turk kuniga 10 yoki ko'p piyola choy ichar ekan va Turkiya choy ishlab chiqarish bo'yicha 5-chi o'rinda turar ekan. Va nihoyat Uzbekistan. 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 O'zbekiston haqida deyarli barchasini hamma bilsa kerak. Dunyo bo'yicha eng mazali qovunlarimizdan tortib, paxta sanoatigacha, mehmondorchiliklarimiz u milliy urf-odatlarimizgacha. Qayerni qilma orzu, har yerda bordosh etarozi deganlaridek, hamma uchun baribir o'zining ona yurti doim birinchi o'rinda turadi. Qayerda yashashi yo, qayerda ishlashidan qat'i nazar. Bugungi video shulardan iborat edi. O'ylaymanki, ozmi ko'pmi siz uchun foydali bo'ldi. Kanalni kuzatib boring. Yangi va foydali ingliz tili darsliklari siz tomon kelmoqda. Sog' va salomat bo'ling deya, keyingi videolarda ko'rishguncha sizlar bilan Dildora bo'ldi.